balki bu najotingdir. Jazirama issiq. Ko'chada yurib bo'lmaydigan darajada quyosh nurini ayamay sochmoqda. Sen esa mashinangda ketyapsan. Ko'chada bir odamni terga botib yo'lda ketayotganini ko'rding. Hattoki kiyimlari ter suvidan yuvilib, xol bo'lib ham ketgan. Sen undan irganma. Balki mashinangni eshigini u inson uchun ochib ber. Ehtimol bu sening najotingdir. Tabiiy holki ishlashing kerak. Ishdan uyga holdan toyib bir amallab yetib kelasan. Barcha mas'uliyat sening bo'yningda. Shu mahal volidang sendan falon narsamni keltirmadingmi deb so'rab qoldilar. Erinma. Ularga shu zahoti tabassum qil va hozir onajonim, bir lahzada keltirib beraman deb ayt. Ehtimol ularning qilgan duolari sen uchun najotdir. Otang senga murojaat qilib, o'g'lim, meni shu tabibga eltib qo'y, falon vaqtda kelgin deb aytgan edi, desalar, hamma muhim ishlaringni bir ozga kechiktirib, ularga xo'p bo'ladi otajon deb aytib, duolarini olib qol. Ehtimol bu sening najotingdir. Namoz o'qiyapsan. Atrofingda farzanding o'ynayapti. Sen sajda qilgan zahoting ustingga sakrab, orqangdan seni mahkam quchoqlab oldi. Farzandingni bu ishidan aslo g'azablanma. Bolaligini inobatga olib, sajdangni uzaytir. Ehtimol bu sening najotingdir. Ko'chada bir ishchini quyoshda, issiqda holdan toyib ishlayotganini ko'rding. Unga tezda muzdek suv olib ber. Ehtimol bu sening najotingdir. Qushlar uchib keladigan yerga ozgina donmi yoki guruch sepib qo'y. Ehtimol bu sening najotingdir. Odamlar yuradigan yo'lakda kerakmas qog'ozmi, suv idishlarinimi, shirinliklar qog'ozinimi yoki shunga o'xshash narsalarni tashlab ketishganini ko'rib qolding. Sen uyalmasdan, erinmasdan shularni olib maxsus idishga solib qo'y. Ehtimol bu sening najotingdir. Seni birov haqorat qilib, yomon gaplarni senga qarata aytdi. Og'irroq bo'l. Seni Alloh kechirsin deb ayt. Ehtimol bu senga najotdir. Allohning kitobidan bir oyatni o'qiganingda ko'zlaring yoshlanadi. Ehtimol bu sening najotingdir. O'smirlarni gunoh ish qilayotganini ko'rib qolding. Shu zahoti ularni to'xtatib nasihat qil. Ehtimol bu sening najotingdir. Kimdir senga tuhmat qildi. Uni urib so'kking keldi, lekin g'azabingni yut va uni kechir. Ehtimol bu sening najotingdir. Senga kimningdir sharmanda bo'lgan video roligi yetib keldi. Bu rolik senga kelib to'xtasin. Uni hech kimga yuborib tarqatma. Ehtimol bu sening najotingdir. Alloh yagona zot. Undan o'zga iloh yo'q. Agarda bir dona chumolini g'arq bo'lishdan asrab qolsang, bu ishing Allohning dargohida yo'qolib ketmaydi. Bir kun kelib, xayolga ham kelmaydigan,
oddiygina qilgan bir kichkinagina ishimiz hisob kitob kunida mezonlarimizni taqsimlab hal qilib berishi mumkinligini biz qayerdan ham bilardik. Shunday ekan, hech kimni kamsitma. Har qanday ishni Alloh uchun qilishga erinma. Mutakabbir ham bo'lma. Doim bir ishni qilishdan avval o'zingga o'zing, ehtimol bu mening najotimdir, deb ayt. Shunda hayoting davomida qanday qilib xayr sadaqa taqdim qilish va saxiylikda uzoq muddatli g'alabani qo'lga kiritganingni ko'rasan. Bu mavzuni sizlar uchun ilindim. Ehtimol bu bizning najotimizdir. Siz ham boshqalar bilan ulashing. Ehtimol bu sizning najotingizdir.